Assalomu alaykum, ETV telekanalda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Gulzora Abdullayeva. Yoshlarning muammolarini aniqlash va ularni bartaraf etish, taklif va mulohazalarni o'rganish maqsadida soha vakillari tomonidan joylarda yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Ilk lavhamiz ana shunday uchrashuvlardan tayyorlandi. Yoshlarimiz tarbiyasi qanchalik mukammal bo'lsa, xalq shunchalik baxtli yashaydi deya ta'kidlagan edi muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Darhaqiqat, bugun yosh avlod vakillariga qaratilayotgan e'tibor rahbarlarning yoshlar bilan uchrashuvlarida namoyon bo'lmoqda. Kuni kecha ana shunday uchrashuvlardan biri Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 15-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'tkazildi. Unda Ellikqal'a tuman prokuror o'rinbosari Ulug'bek Allabergenov mazkur uchrashuvni tuman prokurori o'rinbosari o'zining kirish so'zi bilan ochib, ellikqalalik yoshlarimizni turli sohalarda erishib kelayotgan yutuqlarni faxr bilan tilga oldi. Ulug'bek Allabergenov nutqida mamlakatimizda 2020-yilda yoshlar siyosatiga berilayotgan e'tiborga alohida to'xtalib, barcha amalga oshirilayotgan islohotlarimizning eng yosh kuchi bugungi yoshlardir deya ta'kidlab o'tdi. Erishgan yutuqlarimiz o'zimizniki. Biz xato va kamchiliklarni o'rganib, ularni bartaraf qilishga harakat qilmog'imiz kerak degan fikrni barchamiz hayotiy shior qilib olishimiz kerakligini ta'kidladi. Shuningdek, bilimga chanqoq izlanuvchan tuman yoshlari haqida o'zining samimiy fikr-mulohazalarini bildirdi. Ochiq muloqot tarzida bo'lib o'tgan uchrashuvda yoshlarning takliflari, tashabbus va muammolari ham o'rganildi. O'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilgan yoshlar to'liq javoblar oldilar. Tuman prokuraturasi mas'ullari yoshlar ishtirokidagi uchrashuv ko'taringi kayfiyat va yorqin taassurotlar boy bo'ldi. O'z tengdoshlariga o'rnak bo'layotgan iqtidorli yoshlarimiz ham o'z yutuqlarini tinimsiz izlanish va mehnat orqali kelayotganini e'tirof etishdi. Suhbat yakunida Ulug'bek Allabergenov biz buyuk ajdodlar farzandi ekanligimizni, har birimiz ilm-fan cho'qqilarini egallab, ularga munosib avlod bo'lishimiz lozimligini alohida ta'kidladi. Shuningdek, muhtaram prezidentimizning Oliy Majlis parlamentiga qilgan murojaatnomasida ilm-ma'rifatning inson hayotidagi ahamiyati haqida fikrlarga to'xtalib, bularning barchasi isbot talab qilmaydigan haqiqat ekanligini e'tirof etdi. Yoshlar bilan ishlashda madaniy-ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish prezidentimizning 2019-yil 27-dekabr kungi ma'ruzasi ahamiyatini keng tushuntirish maqsadida joylarda mutasaddi rahbarlarning yoshlar bilan uchrashuvlari o'tkazilmoqda. Uchrashuvlarda yoshlar qalbida vatanga sadoqat, mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarga daxldorlik tuyg'ularini shakllantirish masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. 11 fevral kuni Ellikqal'a tumani Ellikqal'a ovul fuqarolar yig'ini madaniyat bo'limi binosida Ellikqal'a tumani davlat inspeksiyasi boshlig'i 4 sektor rahbari O'tkirbek Durdiyev yoshlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidentining Ellikqal'a tumani xalq qabulxonasi mudirasi Anajon Razak va tuman hokimi o'rinbosari Xotin-qizlar qo'mitasi raisi Gulxumor Aytbayeva, O'zbekiston yoshlar ittifoqi Ellikqal'a tuman kengashi raisi Ozoda Ro'zimova va boshqa bir qator korxona tashkilotlar rahbarlari, turli yo'nalishlar bo'yicha yuqori natijalarga erishgan faol o'quvchi yoshlar ishtirok etdilar. Uchrashuvda tuman davlat inspeksiyasi boshlig'i O'tkirbek Durdiyev yoshlarga davlatimiz tomonidan yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, jamiyat ravnaqiga munosib hissa qo'sha oladigan kom insonlar bo'lib yetishi lozimligi, buning uchun faqat o'qib o'rganish, intilish, harakat qilish kerakligini gapirdi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlisga murojaatnomasida ilgari surilgan g'oyalar mazmun-mohiyati haqida atroflicha so'z yuritdilar. Undan tashqari, yangi O'zbekistonni xalqimiz bilan birgalikda barpo etamiz degan ulug'vor maqsadlar zamirida ertangi kelajagimiz, yurtimiz taraqqiyoti masalasi turganligini, bu ezgu maqsadlarga albatta yoshlar bilan birgalikda erishish mumkinligini, buning uchun yoshlar har tomonlama faol bo'lishlari kerakligi xususida gapirdilar. Shundan so'ng yoshlarga orzu umidlarini ro'yobga chiqarishlarda ko'maklashish, bandligini ta'minlash, yoshlar kelajagimiz davlat dasturi bo'yicha tumanda qilinayotgan ishlar, yoshlar tadbirkorligini rivojlantirish borasida ko'rilayotgan chora-tadbirlar xususida so'z yuritildi. Ochiq muloqot tarzida bo'lib o'tgan uchrashuvda yoshlarning taklif tashabbus va muammolari ham o'rganildi.
ko'pchilik yoshlar o'z tadbirkorligini boshlash maqsadida kredit ajratishlarini so'rab murojaat qildilar va ushbu murojaatlar yuzasidan tegishli tashkilot rahbarlari tomonidan tushuntirishlar berildi. Bir so'z bilan aytganda, o'tkazilgan uchrashuvda yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga to'liq javoblar oldilar. Uchrashuv so'ngida tumanning faol yoshlariga kitoblar sovg'a qilindi. Necha asrlar kim xalqimizning faxru iftixori G'azal mulkining sultoni Mir Alisher Navoiy hamda shoh va shoir, sarkarda va buyuk davlat arbobi Zahiriddin Muhammad Boburning boy ma'naviy merosi tafakkur quyoshi misoli kelajagimiz egalarining har jihatdan yetuk va komil insonlar etib tarbiyalashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Biz Alisher Navoiy ismini eshitganimizda ko'z oldimizda buyuk bir siymo namoyon bo'ladi. Shunday buyuk zotlarni xotirlash biz yosh avlodning ham vazifamiz, ham burchimizdir. Shu munosabat bilan kuni kecha 50qal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 45-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchi yoshlar o'rtasida noanaviy adabiy badiiy kecha va tasviriy san'at to'garagi a'zolari o'rtasida ham tanlovlar tashkil qilindi. 45-chi maktabda chizmachilik va tasviriy san'at fanlaridan to'garak tashkil topgan. Shu to'garakimizga o'quvchilar qatnashib o'zini ijodlarini namoyish etadilar. Mana bugun 9-fevral Alisher Navoiyni tavallud topgan kuni munosabati bilan o'quvchilarimiz bilan birgalikda Alisher Navoiyni siymosini yaratishga harakat qildik. Bunga o'quvchilar shijoat bilan astoydil harakat qilib Alisher Navoiyni rasmini chizib o'rganishni boshlashdi. O'quvchilarning bilimini yanada oshirish maqsadida ham bellashuv tashkil qilindi. Bunda bilimga chanqoq yoshlar ikkita guruhga bo'lingan holda o'z bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Bir-biridan qiziqarli va shu bilan birga o'quvchilarning bilimini oshirishga xizmat qiluvchi shartlarda barcha o'quvchilar o'zlarining qobiliyatlarini namoyon qila olishdi. Bu esa adabiy badiiy kechaga tashrif buyurgan mehmonlar hamda o'quvchilarga bobomizning o'sha davr hamda hozirgi kungacha va kelajakda ham nomi o'chmas bo'lib muhrlangani asarlarning qay darajada qimmatbaholigi haqida chuqur anglashlarga yana bir bor imkon yaratdi. Har bir guruhning faol ishtirokchilari bobomiz qalamiga mansub g'azallarni o'qishlari, unga atalgan sahnaviy chiqishlari, ko'tarinki ruhdagi raqslari tadbirga kelgan tomoshabinlarning olqishiga sabab bo'ldi. Do'stim Alisher Navoiy, siz ularga ta'rif beringchi. Jallodga faqat farmon bo'lsa mas. Haq bu nohaq mudush kelgan odamni qilishdan o'tkazadi. Qassob hayvonlarning eng yaxshisini so'yadi. Sayyod esa hayvonlarni ovlaydi. Chiroyli qushlarni qafasda saqlaydi. Ularni hayot go'zalliklaridan mahrum qiladi. Do'stim Alisher, sizni aql farosatingizga va donishmandligingizga yana bir bor lokon. Mana bugun maktabimizda Alisher Navoiy bobomizning 579 yilligi munosabati bilan tadbir o'tkazyapmiz. Bu tadbirga tayyorlanish jarayonida o'quvchilarimizning bobomizga bo'lgan hurmati qay darajada ekanliklari namoyon bo'ldi. Ularning asarlarga bo'lgan qiziqishlari, ayniqsa Xamsa asarini o'rganishga astoydil kirishdilar. Bu albatta bizlarni quvontirdi. Alisher Navoiy bobomizning hikmatlarini har birini alohida o'qib, ularning mag'zini chaqishga harakat qilishdi. Navoiy bobomizning hikmatlarini o'rganish jarayonida shu narsani tushundikki, u bizlarga nafaqat asar, balki hayot maktabini meros qilib qoldirgan desak, mubolag'a bo'lmaydi. Darhaqiqat, Alisher Navoiy bobomizning xalq uchun, insonlar uchun amalga oshirilgan ishlari nafaqat o'zbek millatining, balki butun dunyo xalqlarining xotirasidan uzoq asrlar davomida tilga olinishiga hech shubha yo'q. Bu so'zlarimizning yorqin dalili sifatida yoshlarimizning so'z mulkining sultoni, buyuk mutafakkir hayoti va ijodiga bag'ishlangan sahna ko'rinishlarini keltira olamiz. Bir so'z bilan aytganda, ushbu adabiy badiiy kecha qaysidir ma'noda o'quvchi larning adabiyotga qiziqishini, ishtiyoqini oshirdi desak, adashmagan bo'lamiz.
Ajdodlar ibrati, hayot yo'li va bemisil faoliyati yosh avlod kamolida beqiyos ahamiyatga ega. Buyuk bobokalonlarimizning o'limas merosi, betakror asarlarini o'quvchi yoshlarga o'rgatish, farzandlarimizni umum insoniy qadriyatlar ruhida tarbiyalashga yuksak darajada e'tibor qaratib kelinmoqda. Alisher Navoiy hamda Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludlariga bag'ishlangan ochiq darslar, ma'naviy ma'rifiy tadbirlar umumiy o'rta ta'lim maktablarida hali hanuzgacha davom etmoqda. Kunigacha ham 50 qal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 66 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 5 sinf o'quvchilari uchun adabiyot fanidan so'z mulkining sultoni Alisher Navoiyning Hayrat ul Abror dostonidagi ko'pchilikka, ayniqsa yoshlarimizga ibrat bo'luvchi she'r va durroch masal uchun ochiq dars tashkil qilindi. Dars davomida o'qituvchi o'quvchilarni guruhga bo'lgan holda ilg'or metodlar orqali darsni yanada qiziqroq tarzda tashkil qildi. Ushbu she'r va durroch masalini o'quvchi yoshlarga zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda tushuntirib berdi. Bu esa albatta yoshlarimizning darsda yanada faol bo'lishga, bilimlarini yanada mustahkamlashga xizmat qildi. Demak, to'g'ri bo'lsak, nafaqat bizning yonimizdagi odamlar, balki falak ham bizga yordamga kelar ekan. Bugun 50 qal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 66 sonli umum ta'lim maktabining 5A sinfida adabiyot fanidan Alisher Navoiyning Hayratul Abror dostoniga kiruvchi she'r bilan durroch masali mavzusida namunali dars o'tkazdim. Namunali darsni 50 qal'a tumani xalq ta'limi bo'limi metodistlari va maktab pedagog jamoasi kuzatdi. Namunali darsini o'tkazishdan maqsad yoshlarni ona tili va adabiyot faniga bo'lgan qiziqishini kuchaytirish, yoshlarni Alisher Navoiy siymosiga bo'lgan muhabbatini oshirish va kelgusida Alisher Navoiydek, Zahiriddin Muhammad Boburdek yoshlarni tarbiyalash. Darhaqiqat, katta hayotga qadam qo'yayotgan yoshlarni buyuk bobokalonlarimizning hayoti va ijodi bilan yaqindan tanishtirib borsak, ular kelajakda ajdodlariga munosib avlod bo'lib voyaga yetadilar albatta. Ushbu ochiq dars davomi maktabning 9 va 10 sinf o'quvchilari o'rtasidagi bellashuv tarzidagi tadbirga ulanib ketdi. Tadbirni maktab direktori ochib berdi va o'z so'zida yosh avlodni ajdodlariga munosib avlod bo'lib voyaga yetishlarda mamlakatimizda ko'plab ishlar amalga oshirilayotgani hamda buyuk bobokalonlarimizning bizga qoldirgan buyuk meroslarini asrab-avaylash barobarida ularni o'qib, o'rganib borish kerakligini alohida ta'kidlab o'tdilar. Chunki so'z mulkining sultoni Alisher Navoiy va buyuk davlat arbobi Zahiriddin Muhammad Boburning hayoti barchada haqiqiy insonparvarlik tuyg'ularini shakllantirishga yordam beradi. Har ikkala guruhning bilimdon yoshlari barcha shartlarda buyuk bobokalonlarimizga hurmat va ehtirom ko'rsatib, ularning biz yosh avlodga qoldirgan eng buyuk meroslarini o'rganmoqdaligini namoyon qila oldilar. Shartlarni bajarish davomida yoshlar Navoiyning 5 dostonidan iborat Hamsasi hamda Boburning Boburnoma asari asosida sahna ko'rinishlari, adabiy badiiy chiqishlar namoyish etishgani ham tahsinga loyiq albatta. Tag'in izzatu mashhum haramni faqat bir iltimos cho'klancha manda ochiq gulg'unchani ham esda yod et, juvonma ko'ngilni ham esda yod et, unutma doimo ruhimni shod et, unutmasman seni tokim tirikman, seni jon o'rnida saqlab tirikdan. O'zbek millatining sha'ni, faxri, g'ururimiz Hazrat Mir Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludiga bag'ishlangan badiiy kecha bo'lib o'tdi. Bu kechada maktab jamoasi va o'quvchilarimiz faol ishtirok etdilar. Bunday kechalarni o'tkazishdan asosiy maqsad buyuk Navoiydan qolgan buyuk merosga, Boburdan qolgan buyuk merosga yoshlarda, o'quvchilarda chuqur ehtirom, hurmat va ehtirom tuyg'ularini shakllantirishdan iborat deb o'ylayman. Darhaqiqat, mamlakatimiz dunyo tamadduni va islom dini rivojiga ulkan hissa qo'shgan ulug' allomalar, aziz avliyolar yurti sifatida shuhrat qozongan. Ajdodlarimiz bebaho merosini ilmiy asosda chuqur o'rganish, milliy qadriyatlarimizni asrab-avaylash, ularni yanada rivojlantirish yuzasidan amalga oshirilayotgan ezgu ishlar, O'zbekistonning dunyo hamjamiyatidagi nufuzini yanada oshirish, yoshlarimizni milliy qadriyatlarimizga hurmat, vatanga muhabbat, istiqlol g'oyalariga sadoqat
ruhida tarbiyalashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Bugungi o'tkazilgan tadbirda bunga yana bir bora guvoh bo'ldik. Bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 66 umumiy o'rta ta'lim maktabida Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Boburlarning tavalludiga bag'ishlangan kecha bo'lib o'tdi. Bunda maktab jamoasi va o'quvchilar faol qatnashdi. Biz bu tadbir ko'tarinki ruhda o'tdi. Bunday tadbirlarning ko'p bo'lishi bizda ajdodlarimizga iftixor tuyg'usini uyg'otadi. G'urbatda g'arib u shodimon bo'lmas emush. El anga shafiku mehribon bo'lmas emush. Oltin kafas ichragar qizil gul bitsa, bulbulg'a tikondek oshiyon bo'lmas emush. Zahiriddin Muhammad Boburning riboyilaridan biri. Yod etmas emish kishini g'urbatda kishi. Shod etmas emish ko'ngilni mehnatda kishi. Ko'nglim bu g'ariblikdan shod olmadi g'urbatda sevmas emish albatta kishi. Bir so'z bilan aytganda Navoiyga ehtirom, Boburga tahsin deb nomlangan adabiy kecha barchada unutilmas taassurot qoldirish bilan birga yoshlarimizda buyuk siymolarimizga ehtirom va e'zoz kabi tuyg'ularning yanada shakllantirishga xizmat qilgani shubhasiz. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. E'tibordan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.